Assalomu alaykum Vodi TV kanalining MMA muxlislari. Bugun sizlarga moziga nazar loyihamizning navbatdagi qismini taqdim etamiz. Qani bo'lmasam boshladik. Bugungi jangimiz qahramoni Murod Azimov. Keling do'stlar, hamyurtimiz haqida biroz to'xtalib o'tsak. Laqabi O'zbek Borisi, Toshkent shahridan, Ahmad Us klubidan, yoshi 28 da. Vazni 102 kg tosh bosadi. Bo'yining balandligi 1 metr 83 santimetr. Boks va kickboxing bilan muntazam shug'ullangan. Kickboxing bo'yicha 3 karra O'zbekiston chempioni. Kickboks bo'yicha 2 karra Osiyo chempioni. Boks bo'yicha WBC Osiyo chempioni. MMA'dagi ko'rsatkichlariga kelsak, 11 marta jang o'tkazib, shulardan 8 tasini g'alaba bilan yakunlagan va shulardan 6 tasini nokaut bilan yakun topgan. Afsuski, 3 bor mag'lub bo'lgan. Bugungi raqibi Jenan Paturakning ko'rsatkichlariga kelsak, 32 ta jangdan 22 ta g'alaba va 10 ta mag'lubiyat. G'alabalarining 9 tasini nokaut bilan tugata olgan. Jang boshlanayapti, ko'rib turganingizdek, Murod Azimov jangni ajoyib kayfiyat bilan boshladi. Demak, jang boshlandi do'stlar. Raqib dastlabki chalg'ituvchi zarbalarni yo'llamoqda. Hamyurtimizga bunday chalg'ituvchi zarbalar ta'sir etgani yo'q. Birdaniga Murod oldinga tashlandi. Zarba berishni boshladi qoyil. Do'stlar, raqib zarbalar yomg'iri ostida qoldi. Murodjon bir-biridan kuchli, shafqatsiz zarbalar yo'llamoqda. Bunda zarbalarga albatta dosh berib bo'lmaydi. Referi hisobni sanashni boshladi. Menimcha raqib hali o'ziga kelishi qiyin. Ha do'stlar, nokaut. Jangning dastlabki daqiqasida yo'q, hamyurtimiz Murod Azimov raqibiga dahshatli zarbalar guldastasini taqdim qilib, ajoyib g'alabaga erishdi. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, sizlardan ham layklar guldastasini kutib qoluvchi siz sevgan Vodi TV kanali bo'ldi. Kelgusi videolarda qanday janglarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, bu haqida kommentariyada yozib qoldiring. Ziroki sizning istagingiz biz uchun qonun. Ko'rganda ko'rishguncha.